Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bizning Amir Agro firmamizda 2026-yil uchun mana butun O'rta Osiyo bo'yicha tarqalib ketgan, videosi chiqib ketgan, ya'ni trendga chiqib ketgan urug' yetib keldi. Ushbu urug' haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Ushbu urug'imiz Iordaniya davlatining Genomi kompaniyasining Maximus F1 urug'i hisoblanadi. Mana ko'rishingiz mumkin. 5000 donalik paketda keldi. Hamda o'sha Genomi kompaniyasining Maximus F1 1000 donalik paketda ham kelgan. Bemalol kelib, bizning Amir Agro firmamizdan xarid qilishingiz mumkin. Hurmatli obunachilarimiz, bundan tashqari barcha turdagi ximikatlar, urug'lar barchasidan bizning Amir Agro firmamizdan xarid qilishingiz mumkin, barcha filiallarimizdan. Aynan pomidor urug'imiz haqida 30-40 xil urug' navlarimiz bor. Barchasi sinovdan o'tgan. Tuprog'ingizga mosini, to'g'risini agronomlarimiz bilan maslahatlashib, bemalol sizning tuprog'ingizga mos keladigan urug'larni qilib beramiz. Murojaat uchun pastdagi nomerlarga aloqa chiqishingizni so'raymiz. Bemalol savollaringiz bo'lsa, aloqa chiqishingiz mumkin.